Assalomu alaykum. Zamondosh deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni iqtidorli, taniqli yosh baxshilarimizdan biri Bekjon Rahimov bo'ladilar. Dehqonoboddan xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Dehqonoboddan Toshkentga to'g'ri kelyapsiz. Albatta. Ayni bahor ayyomi. Shu go'zalliklarga qarab ko'nglingiz uyg'ongan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta. Baxshi baribir ko'nglidan tuyg'ulari bilan kuylaydigan bir qushchaga o'xshaydi-da. Hozir ko'nglingiz nima deyapti va dumbirangiz nima deyapti? Endi buni ta'rifini bir dumbiradan so'rab ko'rsak. Ha, dumbiran o'zidan so'raymiz. Ha, o'zidan so'rab ko'rsak, bu ham nima deydi ekan? Baxshining ko'ngli dumbirasiga ergashar ekan. Albatta, bu dumbira chiqarib beradi-da, baxshining ko'nglida bor narsani. To'g'ri aytasiz. Hay ara hay. Hey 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 ara hay hey hey Bekjon baxshi sazını sahara aldı koluna sazıyam kovat bolar keng maydanda bilge yelde şatka layık deyip çıktık sahar joluna yelde şatka layın deyip keldim Toshkentga yeliga ey hay yara ey ey Bekjon baxshi oylandı joldayam qo'kuylandı bahar kelgan yelime hamma yer yam-yashilga aylandı Beg'am jurib balalar, yam-yashil dalalar, beg'am jurib balalar, yam-yashildir dalalar. Bahar keldi yelime, ochilibdi lolalar, bahar kelgan yelime, ochilibdi nolalar. Qizg'aldoqqa to'libdi, ko'm-ko'k bo'lgan dalalar, qizg'aldoqqa to'libdi, ko'm-ko'k bo'lgan dalalar. Hayyara düşman bolar sarsana düşman bolar sarsana ko'ngli bolar vayrana Toshkentning chiroyin ko'rib Bekjon boshi hayrana binalarini ko'rib men bo'ldim da hayrana ya hay ye hey ey fıda bo'lsin bul canım Keler her gün mehmanım, fıda bosun bul canım, keler her gün mehmanım. Günden gün çırayı açıptı, tuğulgan ana Özbekiz tanı. Mana endi haqiqiy Qashqadaryoning baxshisiga o'xshadingiz. Ovozingiz endi Qodir baxshinikidan, kelbatingiz Alpomishdan, otangiz Bahrom baxshi, bobongiz Qodir baxshi. Shuncha ulug' baxshilarning endi hayhoniy bir ovozi turganda bunday chiroyli so'zlarni aytmasligingiz mumkin ham emas-da. Menimcha hozir tug'ildi shekilli. Shunday, shunday. Yaxshi. Endi buni aytganingizdek do'mbiramiz chiqarib berdi. Bu Toshkentni chiroyini ko'rib, yo'ldagi ko'm-ko'k yam-yashil dala, qizg'aldoqlarni ko'rib, sozimiz ham o'zimiz ham ilhom olib Kuylab yubordi deng. Bahorday bo'lib yashnab kuyladi. Yashnab ketdingiz. Bunyodkorliklarni ko'rib, baland-baland uylarni ko'rib. Bu ohang ohangida men esa o'sha qadim Qashqadaryoning baland-baland tog'lari etaklariga yoyilgan, bir tomonda ko'pkarlar, bir tomonda doshqozonlar osilgan, haliga pupaklarini, jamalaklarini toqib qizlarimiz yugurgan daryo bo'ylariga, momolarimiz sumalaklarni shopirgan bir Kayfiyat ko'zimning oldiga keldi. Mana shunday anjumanlarda albatta katta-katta baxshilarimiz o'tirib, dumbirasini chertib, dostonlarni aytishni boshlardi. Bu boshlangan dostonlar agar bir haftagacha davom etgan ekan, shu Qodir baxshiniki shu rostmi? Albatta, endi bobomiz rahmatli xalqni xursand qilgan, har bir tadbirlarda qatnashgan, shu Dehqonobodni, Qashqadaryoni tanilishiga ham Azroq hissasi qo'shilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Azroq emas, nihoyatda ko'p. Ancha. Endi Qodir bobomdan aytsak, endi o insonning mana shu yaratib ketgan doston termalari bilan ko'p baxshimiz baxshi bo'lib yuribdi. Hammamiz ham deyarli mana shu inson qoldirib ketgan non deyapmiz.
Bunun için ustozimizni, bobomni ham ruhlari doim shod bo'lsin. Endi unga munosib bo'lishingiz kerak, ularga munosib bo'lishingiz kerak endi. Bekjon baxshi, baribir baxshi degan so'zni ko'tarish oson emas-da. Albatta, meni yelkamda o'zim bilan his qilaman. Juda katta og'ir yuk turibdi deyman deb o'ylayman-da. Chunki nima uchun izlanmasam bo'lmaydi, izlanishim kerak deyman, izlanaman. Chunki nima uchun meni bobom buyuk bo'lgan. Qoqilmagan, yiqilmagan, kimsan qodir bo'lib tanilib kelgan. Biron festivalda ya anjumanda tutilmagan, aytgan narsani aytgan vaqtida ijro qilib bergan. Men ham shu uyalmaslik uchun shu bobomda nevarasi kim keldi, qodir baxshin nevarasi keldi. Shunday narsani bilmaydi ekan, shunday shu doston talab qilib edik. Qodir baxshini nevarasi aytalmadi degan gapni bobomga olib bermayin deb mana shuning uchun men ham shu izlanaman, harakat qilyapman. Qodir baxshi kezi kelganda shu haftalab aytgan joylari bo'lgan ekan. Shunchaki bir rivoyatlarmi deymanda? Yo'q, yo'q, buni o'sha vaqtda ko'rgan insonlar bor, o'sha vaqtda yonida bila turgan insonlar bor. Anig'ini aytib ketay endi. Ayting. Ha, bir ertakka o'xshab qolmasin. To'g'ri aytasiz. Ustozim Qahir baxshi bo'lgan, O'zbekiston xalq baxshisi. Endi bizlarda yosh payti bo'lgan Turkmanistonda bir boy badavlat inson to'y qilayotgan bo'lgan. Uyiga kelganda Qodir bobomga shunday shart qo'ygan. Baxshi bobo, men shunday to'y qilyapman, Olpomish dostonini to'liq ijro qilib berasiz degan. To'liq. To'liq. Oho. Shu to'yni ham men mana shuni shunga qarab belgiladim. Qo'l ostimda 5-6 ta cho'ponim bor. Ming suruv qo'yim bor, ming suruv. Ha, tuyam bor. Shuni o'zimning to'yim 1-chi kun 3 kun bo'ladi. Ha. Keyin iziga cho'ponlarim to'yi bo'ladi. To'y 10 kunlik. Oho. Sizdan shu dosta Olpomish dostonini to'liq eshitaylik deb cho'ponlarimning ham to'yini to'yimdan iziga bir kun oradan farq qilib belgiladim. Deyildi. Shartnoma shunday bo'lingan. Faqat o'zini emas, o'sha qo'lidagi cho'ponlarni haqni ham o'ylaganda, bunday olib qarasangiz, bugungi kunning kitobxonligida, kitobxon davrasi. Qarang, u insonni ham xalqni xursand qilaman degan. Shunday saxiy boy bo'lgan. Ham o'zini qo'l ostidagi cho'ponlarning ham o'g'illarining farzandining to'yini o'tkazib berayotgan. Shunda Qahir baxshi bo'lib, endi bizlarday bo'lgan ustozimiz ustozni olganda endi charchaganimda dam berasan, bir terma aytasan deb olib ketgan. O'g'illarni. Ha, o'g'illarni, katta o'g'illarni. Qahir baxshi ustozimizni O'zbekiston xalq baxshisi borgan to'y boshlangan. Olpomish dostonini boshlagan. O'tovda shu ertalab namoz vaqtigacha aytadi ekan. Oho. Qoyil. Ana shunda Qahir bobomni qo'ymaganda. Ha. Ay, bersa navbat bersa bobolar ey Qodirjon o'zingizdan bo'lsin, Qodirjon o'zingizdan bo'lsin. Ha, yoshiga ta'li oldinda aytaveradi deydi ekan. Ana shunda Qodir bobom 11 kun Olpomish dostonini aytgan ekan. Turkmanistonda ana shuning evaziga mana baxshilar quymoq quloq deydi. Ana shunda eshitib 11 kun Olpomish dostonini to'liq eshitib, oqizmay tomizmay aytadigan Olpomish dostonini to'liq biladigan mana Qahir baxshi. Quymoq quloq degani endi bir eshitganda haligi yodlab oladigan quvvay hofizasi baland odamlarni tushunadi. Endi baxshi degani quvvay hofizasi baland, quymoq quloq bo'lish kerak demoqchisiz. Ha, albatta, baxshi eshitganda teziladi. Ha. Baxshi eshitganda bir narsani misol oldingi shogirdlar ko'p doston nima uchun bilgan? Ustoz bilan ko'p yurgan. To'g'ri. Eshitib yurgan, o'qigan, kitobim o'qigan bilan baribir ko'p dostonlarni ustozlardan quloq orqali eshitgan. Chunki nima uchun miyorga yetkazib aytadi? U ustozlardan nafaqat dostonning suyujitini, balki dostonni aytayotganda qayeri qanday yengil kuyga, qayeri qanday og'ir kuylarga aytiladi, qayeri yig'latadigan, qayeri kuldiradigan joylarini mana shu ustozlardan shu miyoriga yetkazib eshitgan. Endi mana bu doston o'z holicha kitob bo'lib bir joyda turishi mumkin. Albatta. Lekin bu kitobdagi o'sha dostonni tiriltiradigan, jonli bir asar sifatida sahnalashtirib beradigan baxshi ekanda. Albatta, baxshi. Baxshi bu yani nafaqat masalan kuylovchi. Baxshi bir katta teatr. To'g'ri. Bir katta teatr. Chunki doston kuylayotganda yosh bola ham o'zi. Qari keksa ham o'zi, mart ham o'zi, ayol kishi ham o'zi. Hammasi bitta yakkaxon baxshining o'zi bo'lib kuyladi. Bir kishilik teatr, to'g'ri aytdingiz. Albatta, bir kishilik bu baxshi teatrdagi gap. Oybarchinda Oybarchinni aytadiku, o'sha joylardan ozgina shingil aytib berarsiz balki. Albatta, albatta. Bir zakotning ustidan yeki akka tortishib qolganda, shunda boysari 10 ming yillik qo'ng'iroqni jeb
10000 yıllık qoğrat el atım qanatım. Men öz akamga zakat beradigan bolsam boysin mamlakatta jürgülgim barmı? Boysin mamlakatta turgulugim barmı? Deyip şu anda akasdan araz urup akamning ulu bar da menin qızım bar da ulu barlığını yüzümge saldı da. Endi qaysi yüzüm bilen men bu boysin mamlakatta turaman, boysin mamlakatta yaşayman. Kela 10000 yıllık qoğrat qalmaq mamlakatga köçüp ketamiz dep. Şu anda 10000 yıllık qoğratqa parmandı bergende 10000 yıllık qoğrat gala boyları, şoyları tuya biyalarını, qoylarını haydayıp tuyalarga zebi zarını artıp boysin mamlakattan azgın tartıyıp qalmaqa köçüp ketet bedi. Alpamış mıdan hayırlaşılmaya qalgan emes mi? Arabanın üstte ketetken aybarışın arkası bir burulup qaradı. Boysin tağının sevlet tögüp durganını görədi. Şu anda seli sebercilab kadı bügülüp közlerini yaşı tögülüp yeni asıya karab, ey yeni cana. Bey babam bundan bay atamga nime boldu ki? Yeni boysin memleketke kaytıp kelamız mı kemeyimiz mi yeni can degende. Şu anda yeni ası kıza karab, ey balama. Nuan nasiba uluq degen, nuan nasiba tarsa bir gün kaytıp kelarımız da. Deyip ket etmedi. Şu anda aybarsın arkasına karab keley. Alpamışım bununla hayırlaşalmadım. Boysin tağım seninle hayırlaşıp getireyim. Boysin tağım tak örgünce hoş geldin deyip. Aybarçı'nın arabada yek ağız ızgın tartıyı yiyip ket etkince yekinde. Ay, ay, ara. Yetiştim balığa coşka coşluğu yende uklasam kırmaydı da hem tişke ey alpamışım çağıp kütüm ey ey hem taşka Kaytarım ama kaytmaz mı ama boysun tağım hoş indi. Dalalarında çaptım ha borbaylarım şalanıp. Balam çana saçım kalan elenip. Ey yaşlığımın zavka şunda belene. Kaytarım ama kaytmaz mı ama boysun tağım hoş indi. Başından beri kuş ötelmez aylanıp. Ey körmeganlar körse kalar oylanıp. Men kete yapan senden ey, ey ayrılıp. Kaytarım ama kaytmaz mı ama boysun tağım hoş indi. Ey uçar bozam kanatımdan kayrılıp. Cürer bozam borbayı göçten sıyrılıp. Kete yapam bugün senden ayrılıp. Kaytarım ama kaytmaz mı ama boysun tağım hoş indi. Ey. Rahmat, rahmat. Şu uzak, uzaklardan şu boyçı borning kadamları kiletken de buldu da. Kuru yakur hayta toramning atı oktuşum yaylavın. Saçın şipirtke.
Boy çıvardın hem karın, bana şunda sadakatini karın. Ayağı mık kırgende hem başkasıya karamızdan özünü var için talpınıp atadı. Karın. Şu alpamışım, alpamış turam şu yarsız kalmasın. Şu kalmakta yarı kap gitmesin. Bu hem alpamışın ağrı, bu hem aslında aybarçının ağrı, yurtnin ağrı da. Albatta, ağrı ketadı. Ağrı ketadı. Namus ketadı. Namus ketadı. Bu kim kanda yurtka kaytıp boradı. Şunu ayten. Bana şu adı sadakat karın bir hayvanın kılayetken işini. Endi bu dostonning shu qadar o'ziga xos qatlamdorligi borki, bu bir yilda yaralmagan, bu ming yilda yaralmagan ildizi borib qayerlarga borib taqalishini ko'rsak, masalan, bir tomoni Odisseyadan ortiq, bir tomoni Ramayanadan ham ortiq oldinroq deyiladi. Shunchalik ulug' ildizlari borki, demak bizning tariximiz, bizning elimizning tarixi, xalqimizning tarixi shu qadar muqaddam, shu qadar qadim. Demakki, shu dostonni sevamiz-da, to'g'rimi? Albatta, bu doston olpamiz dostoni o'zimiz özlügümüz. Doğru. Hamma narsa bu Özbek'e xos narsa Alpamış dostanın içinde muhayya. Mana şu Qodir Baxshining o'ziga xos variantları var mı Alpamışını kuyulayotganda, şu dostanı kuyulayotganda? Kitabda ham var, lekin Qodir Baxshi bobomiz bunu mükemmel kuyulagan. Ha. Qo'shgan yoniga. Ha, yoniga qo'shgan dostanını yana kengroq boyitgan. Ha. Oybarchin ko'ngil qo'ygan, yoshligida bilan o'ynab o'sgan, Alpamış bilan xayrlasholmayotganingizda armon bilan ketyapti. O'zining yurtini tashlab. Yurtidan ayrilyapti. Yurtidan ayrilyapti. Endi u yoqda qanday bo'ladi, nima bo'ladi? Yana qaytib Alpamış bilan ko'rishamanmi, yo'qmi? Tog' bu yerda hamma narsaning timsolida, ramzida. Va baribir aylanib, aylanib yana shu Boysun tog'iga keladigan joylari bor-da. Bu bitta bir qavm haqida emas, bu bitta Boysun tog' haqida emas yoki Oybarchin, Alpomish haqida emas, haqiqatan millatimiz, o'zligimiz haqida-da. Shuning uchun buni ko'z gavharida asrashimiz kerak. Xullas, mana bu Alpomishga bag'ishlangan katta bir anjumanlardan keyin ham yosh baxshilar kelayotgan edi bir maromida o'rtada, lekin to'xtab qolgan paytlari bo'ldi. O'rtada masalan uzilmagan oltin zanjir Qodir Baxshining silsilasi bo'ldi. Qodir Baxshining qaysi xislati qaysi o'g'irlarga qanday o'tgan degan bir savol hammani qiziqtiradi. Endi katta Qahir Baxshi bobomga, ustozimizga, endi u yoq ko'p yurgani uchunmi? Bobom rahmatli bilan ko'p yonida bila yurgan. Shuning uchunmi ustozimizga doston ko'p bilishi, badha go'yligi, badiha go'yligi, davrasi kengligi. O'ziga xos chechanligi, shu taraflari ko'pincha qahrbonga o'tgan. Shu doston ko'p bilish, badha go'yligi, dostonchiligi to'ng'ich o'g'ilga. Ha, to'ng'ich o'g'ilga o'tgan. Ikkinchisiga Abdumurod Baxshi bobomizga, O'zbekiston xalq baxshisiga, ustozga do'mbirasi o'tgan. Do'mbirasi? Kuyu, nağma çertişlerinde. Nağma çertişleri, ha. Çertağanlıgı. Çertağanlıgı. Bana şu, şu yak ötken, ne demek deseniz, babamga okşatıp, şunday kuyularda çertağıdı, miyarga yetkazıp, yeni mazza kılasız da. Tuhtan, tuhtan. Doston aytış uz yöyüge, endi baxşinin çertağan buluşu ham, boşka bir muhum narsa da doğru mu? Albatta. Qodir babam rahmatlı endi 80'dan yukarı kuy bilgen. 80'dan aşağı. Çertken. Şu Alpamış dostanı da, 11 kun aytgan bo'lsa, o shu hamma nag'mani ishlatilgan. Chunki buni ustozdan eshitganmiz. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida baxshilik va dostonchilik kafedrasining 4-bosqich talabasiman. Mana shunga Abdumurod Baxshi bobomiz, ustozim 32 ta nag'masini mukammal nomigacha chertib tashlab berdi. Yozib berdilar. Yozib berdi. Endi hali mukammal hali 32 nag'mani chertgan Baxshi yo'q-da, bu yerda. Mana shuni sababdan aytayapman. Mana bular bitta dalil. Qahir Baxshichi. Qahir Baxshi ustozimiz ham biladi. Lekin uni tan olish kerak. Kuyga baribir Abdumurod Baxshi ustozimiz ziyad-da. Endi uni. Ha, yaxshi. Tanima ilojimiz yo'q. Iloji yo'q. Nafaqat men. Buni katta ustozlar ham tan oladi. To'g'ri. Shuning uchun ko'p kuylarda, nag'malarda, tadbirlarda, to'ylarda Abdumurod Baxshi ustozimizga chertiradi. Siz o'zingizchi? Qanchasini o'rgandingiz shu? Endi o'zim ham shu 10 ga yaqin nag'masini o'rgandim. Bu kam emasmi? Yo'q, bu kam. O'rganaman degan narsam juda ko'p. Endi aslini olganda baxshichilik maktabining ochilishi juda katta bir yaxshi narsa bo'ldi, to'g'rimi? Albatta, bu baxshilarni rivojlantirishga ham hissa qo'shyapti. Yo'qolib ketayotgan ananamizni yana qaytib tiklashga juda katta o'zining hissasini qo'shyapti. Mana yosh baxshilar qiziqib kelyapti. Shunchalik aytadigan baxshilar chiqyapti yoshlarimizda.
ko'rib hayratda qolasiz. Quvonasiz da. Mana shunday yosh baxshilarimiz, qiziqmaganlar mana qiziqib, hozir Termizda ochilgan maktablarimizda o'qiyapti. Prezidentimizga mana shuning uchun ming rahmat. Mana shu ochgan baxshilar maktabini ana o'shandan yana qaytib kelyapti uning ustiga. Shakllanyapti. Shakllanyapti, rivojlanyapti mana shu baxshilik san'ati. Katta-katta baxshilar qo'lida ta'lim olyapti. Albatta, mana katta-katta ustozlar, u yoqda katta-katta ustozlardan ta'lim olyapti. Bu yerga kelib katta-katta ustozlardan ta'lim olyapti. Bu bolalar faqat qadimda ustoz shogird an'analari asosida shu ustozning ketidan yurib, o'sha cho'pon tayoqni ko'tarib, dalalarda o'rgangan, to'g'rimi? Albatta. Endi qarang, sharoit shunchalik yaxshi bo'ldiki, hozir ustozlarning izidan borib, xizmatini qilib, ishini qilib yurmayapti baxshilar. Balki yurish kerakdir, balki o'shanda odamiylikni o'rganar, nima deysiz? Albatta, u gapingizga ham qo'shilaman, lekin unday deganim, maktabga boradi, ustozlar tayyor. Oldida qancha o'rganaman desa, yonida. Kitob yonida. To'g'ri. Musiqa yonida. Musiqa yonida, ustozlar yonida. Ha, bir kun aytib bering desam, shu aytib berib, shu ustozlarning ilmini olyapti. O'zida bor narsani beryapti. Qizg'inmayapti. Shuning uchun mana talabalar o'qiyotgan talabalar yaxshi kadr bo'lib chiqyapti. To'g'ri aytasiz. Hammasi mana shu yerga kelganda bitta dostonni bilmaydigan, masalan, to'liq bilmaydigan yoshlar, bolalar hozir 7-8 ta dostonni to'liq mukammal aytyapti. Qarang, endi sizning otangizga keldik, kenjasiga keldik, uni aytmay ketdik. Kenjangiz Bahrom Baxshining o'ziga xosligi nimada? Qodir Baxshining nimalari qolgan Bahrom Baxshida? Endi aytganingiz rost. Uchinchisida endi kattasidan boshlaylik. O'rtada yana bir Bahodir degan uchun bobomiz qolib ketdi. Bahodir bobomizda u yoqda bobom Rahmonning xarakteri qolgan. Fe'l atvori. Fe'l atvori, xarakteri, kengligi bobomizda shunday xarakteri qolganda. Endi otamda bobomda kelbati, ovozi, ohangi qolganda. Kelbati, ovozi, ohangi. Bu endi shunday joylar ham bo'lgan. Ayting. Otam to'yda xizmat qilib yotganda ko'rmaganda bir panorab joyda o'tirganlar Qodir Baxshining zapsini qo'yib qo'yibdimi degan. Qodir Baxshining kastasini qo'yib o'tiribdimi deb qarasa, otam kuylab o'tirganda. Kuylayotgan bo'lgan. Keyin shunda yoniga borib, keyin gavdasini ham ko'rib, bobolar, endi bobomni eshitgan bobolar bo'lganda, u bobolar endi tomda ichkarisida uyda, xonada o'tirgan bo'lgan choy ichib. Keyin chiqib qarasa, otamni ko'rganda. Keyin shunda gavdasini, xususiyatini o'xshatib, otamga qarab, "Ey, siz kenjasimisiz, ha? Umringiz uzoq bo'lsin. Biz Qodir Baxshining kastasi qo'yilib o'tiribdimi, zapsi?" deb chiqdik. Chiqsak, gavdangiz ko'rib ham, jussangizni ko'rib ham Qodir Baxshi rahmatlini ko'rganday bo'ldik deb bobolar duo berganda. Olpomishlarda kuylayotganda yengil joylari, og'ir joylarini aytganda roq miyoriga yetkazib kuylaydida. Ovoz qalbingizni uyg'otib beradi. Bir nima deydi? Sho'x joyini yo aytayotganlarda yayrab ketasiz. Og'ir joyini aytayotganlarda dostonlarni shunchalik aytadiki, miyoriga yetkazib, dostonning ichiga kirib ketasizda. Qodir Baxshi qaysi bir asarlari chop etildi, qaysi bir asarlari hali audio sifatida, video sifatida yozib olindi, qaysi bir asarlar har qo'lyozma sifatida bor, shular haqida ham bilgimiz keladi-da. Siz nabira sifatida nima deya olasiz? 76 ta dostonning syujeti yozib olingan. 30 tasi audio kastada. Bor. Bor, saqlanib kelinadi. Qolgani esa Abdu Olim Ergashib professor ustozimizdir tomonidan qo'lyozma bo'lib yozma bo'lib qolingan. Qolingan, bor. Endi asta-astadan mana shu kitoblar ham chiqyapti. Endi qarang, shuncha dostonni bu inson qanday mukammal kuylagan deb o'ylashingiz mumkin-da. Masalan, Qodir Baxshi bobomni hamma qiziqadi. Mana shu yaratgan, aytgan dostonlaridan ham u insonning qanchalik buyukligini bilsangiz bo'ladi. Qomusiy kitobda tasavvur qiling. Bitta alpomishni o'zi shuncha turadi-da, qanday qilib uni 400-500 varoqlik alpomishni shunchaki o'qib berish emas, uni kuylab berish. Albatta, ijrochilik mahorati bo'lish kerak, ovoz bo'lish kerak, aktyorlik bo'lish kerak, kuch-quvvat bo'lish kerak. Albatta, boya aytdimki, 11 kun kuylagan dostonni deb. Mana shunda to'ydan xizmatdan chiqayotganda mana shunda so'raganda. Ha. Baxshi bo, 11 kun kuyladingiz, buni qanday charchab qolmadingizmi? Qanday kuyladingiz deganda, endi
insanda çarçaş buladı kuylaganımdan azroq çarçadım. Degende şunda savol bergende. Siz umumi aytganda neçin kuylaylasız Alpamıştı degende. Yani yodimdan çıkayaptı Surxondaryo Sho'rchida bir büyük ustoz baxshi bo'lgan. Mana şu insanda aytganda 60 gün kuylagan Alpamıştı degan. Ha, 60 gün kuylagan. Menam şu uncha bo'lmasa ham şu 35-40 kunlarga olib borsam kerak deganda endi o'ylab ko'rin. Bir Alpamıştı mana şu 35 gün 40 gün kuylash u tasavvurga sig'adigan narsa emas. Mana ko'rdingizmi? Qodir baxshi bobongiz o'zi intilgan cho'qqilar baland bo'lgan. 60 kun bu 2 oy degani. 2 oy endi xalqni jamlab bu dostonlarni aytib berish Alpomishdan keyin go'rog'li kun tug'mish ketaveradi bu yog'i. Bu juda katta xazina-ku. Katta xazina. Endi Tojikistonga bir to'yga boradi. Xizmatga. Tojikistonga. Boy badavlat inson bir manman siragan, o'ziga to'q, uncha-muncha pisantilmaydigan inson bo'ladi-da. Kibrli inson. Kibrli inson, ha. Kibrli insonlar bo'ladi. Kibrli inson bo'ladi. Şunda to'rdin to'basida o'zi o'tiradi. Mehmonlar to'yga o'tkazmaydi. Mana o'zimizda shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Mehmonga beramiz uyda to'rini. U insonni kibrligidan to'rga o'zi o'tiradi-da. Davran to'riga. Bobolar qolgan mehmonlar o'tirgan bo'ladi. Yon boshda Qodir bobom rahmatli o'tirgan bo'ladi. Keyin mana shunda Allah nazar Alchinbek degan dostonda aytib beradi-da. Boyagi inson pichi eshitadi. Bir soat mı, iki saat kuylaydı. Kim boyak insan taşkarga çıkıp etkende. Şunda boyakı babalar aytadı. Ey Qodirjon baxshi dedi. Şair bu dedi. Yani bu insanın aytılığı yok. Unca mınca pisant kımaydı. Kışlakta mesela şu bir nümada yaşayanımız bilen bu insanın kandaylığını bilemez. Bu insan unca mınca gabını kümaydı. Unca mınca gabını olmaydı. Ha. Karan yani gabka çeçenliğini bu insanda davraga karab açın. Dostonun suyucu düşünceli özgürlerdi ki, şu iyarı borgan insana hayran kaladı da. Keyin dostonun içi de bir boy badavlat mansabdor insan buladı, dumağdar. Hiç kimde pisand kımaydı. Dostonda aslında bormadı yok ki Qodir baxshi aynı lahzada koşu yaptım. Koşu narsani koşgan. O dostonda bo'lmagan. O narsa dostonda bo'lmagan. O boy bilmeydi bunu. Bordi bo'ylayapti. Bordi bo'ylayapti. O'g'illar ham shunday bo'ladi, ayol ham. Keyin kundan kun o'tib, xudo unga bir dard beradi. Dostonda. Dostonda unga boyga darro to'qib tashlayapti Qodir baxshi. Ketyapti, qarang, sujudni qanchalik o'zgartiradi. Chunki ayoli ham tashlab qaramay qo'yadi. Farzandlar tashlab ketadi, qaramay qo'yadi. Bir to'shakda o'zi mixlanib qoladi. Holidan hamsiyalar xabar oladi, non qotiq oshidan xabar oladi-da. Boyagi boy to'shakka mixlanib qolganda dostonning ana o'sha joyini aytayotganda shunchalik yig'laydiki, boy o'sha lahzada. Ha, o'sha lahzada, o'sha boyni o'zi shunchalik yig'laydiki, Qodir baxshi bobomga qarashga beti bo'lmaydi. O'zidan uyalib shunchalik yig'laydi, ta'sirlanib o'sha vaqt. Demak, so'z yetib bordi. Ha, keyin doston tugaganda shoir Qodir shoir bo'l, shu dostonning ichida o'zi shunday joyi ham bormi edi, yo'qmi edi? Qodir baxshi bo'lib kulib yerga qarab shu boyga qaraydi-da. Ey boy bo, ichida bor-da bo'lmasa aytarmaydik deb qo'yadi. Ana, ko'nglini og'ritmaydi. O'sha vaqtda yonida borgan shogirdga keyin savol beradi. Ha. Ustoz, bu dostonni bor dedingiz, boshqa boshqacha edi. O'zi bormi, yo'qmi desa, ko'p narsani hali oldingda o'rganasan degan gaplarni qiladi-da. Qarang, shunchalik odamlarni ham dostonga qo'shib odamichilikka olib kelganda o'nsa. Tavbaga olib kelish. Mana ustoz, mana dostonni o'sha holatlari qoyil. Baribir baxshini to'y pishitadi. Albatta, to'y pishitadi. Sizlarda ham xuddi shu aytishuvlar bo'ladimi deyman-da. Endi ijodiy ring kerak-da, ijodiy. Albatta, bu çünkü aytışmasanız söz boyluğunuz kengaymaydı. Doğru. Söz boyluğu keng bo'lish uchun keng bo'lsa aytishuvlarda bemalol chiqasiz. Endi söz boyligini kengaytirgan manbalar nima? Ko'proq kitob o'qish kerak. Kitob mana, doğru. Birinchi kitob. Miyasi xotirasini charxlaydigan, uni söz boyligini oshiradigan birinchi o'rinda kitob. Doğru, kitob. İkincisi ustozlar. Ustoz bilan ko'p yurish kerak. Ustoz yetagini tushish kerak. Ustozni aytganini qilish kerak. Chunki ustozlar
O davra ko'rib, ko'rib pişib bo'lgan. O ustozlarda so'z boylik ko'p. Juda ko'p, to'g'ri aytasiz. Endi yana 3-chi manba ham bor. Sizga aytgim keladi. Bu 3-chi manba xalqning o'zi, xalq og'zaki ijodi. Bobolarimiz, momolarimiz orasida shunday bir naqllar, maqollar, iboralar borki, bir insonni xarakterini bitta so'z bilan berib qo'yadigan joylari bor-da. Mana shu joydan bo'lmasa bir parça aytib beraylik. Ayting. Avazxon Ortalaşqa ketken vaqti tog'asi Ahmad qari tuhmat bilan Avaz xonning ikki bolasini yori yuzim ko'zdi go'rolning qavatiga borib tuhmat qilib oyoq buyog'ini shilib gul badanni qizil qonga botirib o go'roqli jiyana Senің bir boytallı құлыңның дәсіден мен чәмбілді жүрелемін ме, жоқ ма? Мана әуәзің сахар-сахар үйіме барды, боларымша болдырды, гүл бәдәрімді ұрып қызыл қанға батырды. Мені десең, шу әуәзіңнің тұқымын құртмасақ, бұмайды дегенде, шонда тағада тағаға неме дейшіні білмей. Чыны мұнан деді, шу әуәз, балам, сізді шу күйге саған боса, ұрып гүл бәдәріңізді қызыл қанға батырған боса. Kelin bana şunun bulması balların ihtiyarını sizge tapşırdım degende. Ahmet Kari yerden tılla tapkan deyip olup kursan bolup izge kaydı. Bir kara kaşka bedava attın bir elge minip. Avazın rozgarıga barıp. Yeki balası. Bülen yarı cüzüm közlü çambıldın kul bazarıga çıkarıp. Bulardın atasiyen bir baytallık kul etti. Bularan bir baytallık kul dedi bir çobur baytallığa satıp geldi. Çoğunda aradan ciyetiz ilgü etip. Avazxon Chambil mamlakatga qaytib keldi. Cho'na Chambil mamlakatga qaytib ro'zg'orga ro'para bo'lgan payti, bolalardan ham darak yo'q, yordan ham darak yo'q. Bolam deb zil tartayapti, lekin bolalarning birovining qorasi ko'rinmayapti. Cho'nda uyining oyoq buyog'ini chong bilan chotir bosib ketgan, derazalar o'yilgan, darvozaning orqasida katta-katta ko'k toshdan qo'yilgan. Farzanding dog'i jomon bo'lar ekan. Farzand deb oq tartib, og'zidan olov otilib, yurak bavri so'tilib Otning joyiga ko'z yoshi to'kilib, buni kim biladi ekan deb otasining taxta adolatiga g'iratning juloqini burib yubordi. Shunda otasiga ro'para bo'lib borganda otasidan, "Ey, quflar g'ahim otam, mening omonatlarim qoni, yeki bolam qoni, yorim yuzim ko'z qoni, nurali qoni" deganda, shunda o'zini o'tganini o'zi bilib go'roqli sulton qaddi bugilib bolasiga iymoni, "Ey bolam, Qancha günü bolsa, qancha xata bolsa mendan o'tdi da. Men boshimda julsam ham jul oparim, men sizning doriga ilsang ham il. Nima qilsang qil bolam mendan ayib o'tdi deb bir qilichni olib avazning qo'liga tutqazdi. Shunda otadan otaga tik qarab bo'lmaydi degan otasiga qilichni olishga normani tursin ko'ziga tik qarayilmadi. Yana ko'zidan yoshi to'kilib, otning juloqini asqar tog'a qaratib burib yubordi. Sonda o attın bir eli de, bir eli bugülüp, kaddi yegülüp. Balam dese cürek bağırı sötüleyip, asgar tavudun bağırı da atay deyip get edip yedi. Sonda adam sorayın dese adam zattan derek yok. Sonda tavu taşka karap, seli seberi cılap. Şuyurdan balam öttüme, şuyurdan çakam öttüme. Atacan da bir yeki sağır kettime deyip, Avaz Xan'ın tavu taştan yeki balasını sonra get etkince yekindi. Hay yara, hay. Ey gönüp kalar o adamı zattın başları. Ey kolaydı da tavdın ey palvan taşları. Ey asgar tavdın kat kötergen zavları. Ey vatacan nevi ekiyey, balam öttümey. Ey vatacan nevi ekiyey, sağır kettümey. Ömürden uzun yeken de bir kadamları
berberege vazar ey, birer vazamdayır. Ey asgar tavda ösü bey, çatkan bu adamdayır. Ey vatacan dep yekiyey, balam öttüm ey. Ey asgar tavda ösü bey, çatkan bu adamdayır. Kabatından yekey, balam öttüm ey. Vatacan dep yekey, ladan kettim ey. Hayyara köke toysa oynamay, kalar ulakları. Ey köke toysa oyna bey, kalır ulaklayır. Ey asgar tavda şarkırıp, vakkan bağlaklayır. Ey soğundan içip birey, balım ötmey. Ey vatacan dep yekey, sağır ketmey. Baxshining mana 76-ta dostonini syujeti yozib olingan. Lekin bu orada baribir xalqning orasida hali xotirasida o'sha paytda nima dedi, improvizatsiya bilan tug'ilganlari qancha? Bobomiz ko'p doston o'zi yaratgan. Nargulay dostoni, Nuraliva 500 molla bachcha. Jorqin Moston. Bitta savolga to'xtalgim kelyapti-da, hozir Yorqin, Jorqin Moston deyapsiz, baribir Maston degani nima degani o'zi, jodugar deganimi, nima degani u? Maston degani mana shu jodugar degani, u qiyofasini o'zgartiradi. Ha. Inson ham bo'ladi. Inson, ha. Hayvon ham bo'ladi. Hayvonga ham aylanadi. Ha, joyga kelganda. Ha. Qush ham bo'ladi. Mana shu chambil mamlakatga haqiqiy sehrgar qush ekanda. Ha, haqiqiy mana sehrgar. Mana shuning uchun ham buni mastonlar yurti deydi. Ha. Jorqin Moston deb qo'yilgan. Mana shu sababli ham Jorqin Moston dostoni deb qo'yilgan. Alpomishda ham baribir Surxayil kampir bor, lekin uni ham Moston degan nomi borda. Biz Moston deganda qari jodugar kampirlarni tushunardik-da, bu yerda lekin erkak rolida kelyapti-da. Ha, albatta, bu erkak ham ayol ham qiyofasiga kiradi, aytayapman. Ha, ham erkak, ham ayol qiyofasida. Ey, dahshat-ku. Dostonda endi bu shunaqa tasavvurni uyg'otadigan bir mif, mifologik bir qandaydir obrazlarmi yoki hayotda ham shunga o'xshagan odamlar bor, prototipi bo'ladimi o'zi aslida? Odam hayvon bo'lmasligi mumkin, lekin har xil qiyofaga kiradi. To'g'ri aytdingiz. Oldingizda do'stman degani ham dushman bo'lishi mumkin. Shunday. To'g'rimi, sizning xilam bilan sizning makkorlik bilan sizning qalbingizdagi narsalarni o'g'irlashi mumkin, birovga sotishi mumkin. To'ppa to'g'ri. To'g'rimi? Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti, dostonchilik baxshilik kafedrasi mana shu ta'lim sohasiga ham mana shu kitoblaridan taqdim etildi, berildi. Tatbiq etib, berildi. Keyin demak, nusxasi ko'paytirildi. Ha, nusxasi ko'paytirildi bu kitobni. Yana ham prezidentimiz ochgan Surxondaryo Termizdagi baxshilar maktablariga berildi. Mana shundan hozir yosh baxshilarimiz yaxshi foydalanib kelyapti. Mana shu kitobni o'qib, mana bolalar, mana yosh baxshilar, mana o'zimning kursdoshlarim ham Qodir baxshi ustozimizni, bobomni qanday baxshi bo'lganligini bilyapti. Otam ham qattiq qo'l. Nima uchun? Chunki sen anay-manay baxshining sulolasi emassan deydi. To'g'ri. Sen Qodir baxshini ne birasan? Shunga qarab ish qil, shunga qarab harakat qil o'g'lim deydi. Lekin ancha muncha muvaffaqiyatlarga erishdingiz ham, mana xalqaro miqyosda katta-katta baxshichilik festivallari bo'lib o'tdi. Termizda bo'lib o'tdi, Qoraqalpoqda bo'lib o'tdi, o'tgan yili Gulistonda bo'lib o'tdi. Qaysi birida ishtirok etdingiz endi? Men o'tgan yil Gulistonda bo'lgan xalqaro festivalda ishtirok etdim. Men o festivalda juda ko'p narsalarni o'rgandim. Nimalarni? Davrada o'zini yo'qotib qo'ymaslik, chechanlik, muhitga qarab, davraga qarab ijro qilish yo'llari, so'z aytishlari, yana ham shunday voqealar bo'ldi. Doston kecha bo'ldi. O'sha yerda doston kecha bo'ldi. Doston aytishi kechasi. Ha, doston aytishdi. Kun tug'mish dostonini ustozlar aytayapti.
bilmagan joylarimda urgandim. Menga juda katta yutgan taraflarim. Keyin mening o'zimga ham berdi. Bir soat vaqt berdi. Ijro uchun. Ijro uchun. Bir soat vaqt berdi. Bir soatda mana shu ustozlar aytdim, ustozlar kamchiligimni to'g'riladi. Bilmagan kuylarimizni bildik. Endi u o'rin oldingizmi har qalay? Yo, men 2020-yil Bozatovda bo'lgan Qoraqalpog'istonda Bozatovda bo'lgan yoshlar festivalida O'zbekiston bo'yicha 3-chi o'rinda oldim. Juda xursand bo'ldim. To'g'risi, endi O'zbekiston bo'yicha 3-chi o'rinda olish juda baxt, juda quvondim, faxrlandim. Yana o'sha joyda ham o'zimni kamchiliklarimni bildim. Bilmagan narsalarimni ko'rdim. Bir gapga chechanligingizni ko'rmoqchiman. Albatta. Shuning uchun hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta mavzu beraman. Bahor, vatan, uchinchisi Qashqadaryo haqida bo'lsin. Keling, Amir Temur haqida bo'lsin. Ey sozga qoldi taylayin, beldi makam baylayin. Amir Temur bobomiz terma qilib kuylayin. Amir Temur bobomiz ey terma qilib kuylayin. Ey haydagani ot bo'lsin. Düşmanları dat bozun, Temur babam ruhları ey, vapa canı şad bozun. Temur babam ruhları ey, vapa canı şad bozun. Mana shunday ohanglar ruhida biz siz bilan xayrlashamiz. Samimiy suhbatingiz uchun rahmat, tashrifingiz uchun tashakkur. Bu zamondosh edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni el sevgan san'atkor yosh taniqli baxshi Bekjon Rahimov bo'ldilar. Xayr, sog' bo'ling. Rahmat.